Qanday qilib atigi 3 oyda rus tilida razgovor qilishni o'rganish mumkin? Buning uchun birinchi navbatda biz kuniga o'rtacha 10 ta so'zdan yodlashimiz kerak bo'ladi. Kuniga 10 ta so'z. Bu 3 oy deganda taxminan 900 tacha so'z bo'ladi. Xo'p, bu birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish. Undan tashqari mana shu 3 oy mobaynida biz deyarli har kun yoki kun ora mana shu yodlagan so'zlarimizni amaliyotda qo'llashimiz uchun grammatikani o'rganishimiz kerak bo'ladi. Grammatika bu bizni o'rgangan mana bu 900 ta so'zimizni bir-biriga bog'lab, har xil gaplar yasashni o'rgatadi. 3-navbatda biz har kuni biz olgan bilimlarimizni amaliyotda qo'llab ketishimiz shart. Demak, mana shu 3 ta qoidaga biz rioya qiladigan bo'lsak, xudo xolasa 90 kun ichida 3 oyda rus tilida razgovorni o'rgana olamiz. Faqat bitta muammo bor, juda ham ko'pchilik bu tizimda o'rganishga intizomi yetmaydi, kuchi yetmaydi, tashab qo'yaveradi, to'xtatib qo'yaveradi. Bunaqangi holatlarda men sizlarga sizni nazorat qiladigan tajribali ustoz bilan o'rganishni tavsiya beraman. Agarda siz haqiqiy professional ustozdan dars olishni xohlasangiz, Ilm markazi onlayn maktabini sizga tavsiya qilaman. Hoziroq pastdagi havola orqali ro'yxatga o'ting, menejerlarim sizga kurs haqida to'liq ma'lumot berishadi.